Bolajonim, ovqatingizni yeb oling. Yemayman. Bolajonim, qorningiz ochib qoladi. Yo'q, yemayman. O'g'lim, o'zi oxirgi paytlarda o'zgarib qoldingiz. Yemayman dedim-ku sizga. Bolajonim, bog'chaga kech qolasiz. Keling, kiyib. Yo'q, men bog'chaga bormayman. O'g'lim, erkaligi ham evi bilanda. Kiyib oling. Yo'q, men uxlashim kerak, bog'chaga bormayman. Bolajonim, adezlik mashinada kutib turibdilar. Kiyib oling. Bormayman dedim bog'chaga. Jonimga tegib ketdi. Adasi, men bundan ortiq chidolmayman, yasholmayman. O'g'lingizni xarakterini ko'taring desam, erkaliklari kundan kunga oshib ketyapti. Yordamingiz kerak. Jinni bo'lib qolaman yaqinda, jinni bo'lib qolaman men. Tushundim, onasi. Siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mani bir yaxshi tanishim bor. O'sha bilan maslahatlashib ko'ring. Bo'ldingizmi, o'g'lim? Adajon, kiyintirib qo'ying, kiyinolmayapman. O'g'lim, men sizni kiyintira olmayman. Oyingiz bo'lganda kiyintirib qo'ygan bo'lardim. Endi oyingiz yo'q, o'zingiz o'rganing. Men mashinada bo'laman, tushunki. Adajon, qornim ochdi, oyim qanilim. Bilmasam, o'g'lim, oyingiz qattaligini bilmayman. Qornim ochdi. O'g'lim, men tuxum qovurishni ham bilmayman-u. Mana xohlasangiz non bor, non yeng. Ha, o'g'lim, nima uxlamayapsiz? Adajon, uxlamayapman. Oyim meni ustimni yopib, ko'rpalarni etib uxlatib qo'yadilar. O'g'lim, endi oyingiz yo'q. Men sizni unaqa uxlatib qo'ya olmayman. Yoting-da, o'zingiz uxlashni o'rganing. Bo'pti, o'g'lim. Oyijon, endi aytganlaringizni qilaman. Sizni sog'inib ketdim. Tezroq keling. Sizni o'g'lingiz bilinmayapti. Qornim ochib ketdi. Sizsiz uxlamayman, oyijon. Iltimos, meni kechiring. Bosh qo'ysam bag'ringiz jannatdur ona. Odamlar mehri ham minnatdur ona. Sizdan ayrilmayin, sizdan ayrilsam Adajon, oyijonim qanilar, tez-tez eting. O'g'lim, siz oldin menga va'da bering. Onamga qaytib gap qaytarmayman, ular bilan urushmayman, ularni xafa qilmayman deng. Va'da beraman, adajon, umuman men oyijonim bilan urushmayman. Unda yaxshi. Oyingiz ichkarida sizni kutyaptilar, o'g'lim. Labbay, Davron. Assalomu alaykum. Doktor, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Aka, bir muammoyim bor edi. Tinchlikmi? Keliningiz ozgina asabiylashgan. Ukajonim, o'zimizni Buloqbosh sanatoriyasiga olib keling. Bo'ladimi shu sanatoriyaga olib borsam? Professional doktorlarni olib kelganmiz. Ha, yo'q-e. 3 kunda soppa-sog'ib chiqarib yuboramiz. Ham dam olib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi-yu, a? Ukajon, xavotir olmang, hammasi zo'r bo'ladi. Rahmat. Oyijon, oyijon. Bolam. Oyim! Seni sog'inib ketdim bolam. Mana sizni sog'indim. Endi men sizni umuman xafa qilmayman. Hech qachon seni tashlab ketmayman bolam. Bolajonim o'zim. Mana sizni tashlab ketmayman.